sizdan menga ahliga bir tavsiya bersangizda, mana Somiddin qoriga o'xshagan bir yosh bolani o'qitish tartibi, uslubi, ya'ni ko'p Namanga ahli ham bir farzandini qori bo'lgisi keladi, yoshligidan. Shunga bir tavsiya bersangiz. Ismlari kim? Somiddin. Ilohim, Somiddinimiz dinimizni pahlavon ulamolardan bo'lsin. Zabardast qurrolardan bo'lsin. Va shu jumladan bu majlisimizda, bu masjidimizda o'tirgan barcha azizlarimizni nasl-nasab zurriyotlari barchalar ham olim ulamolardan bo'lsin. Allohu akbar. Hozir necha yoshlar? 4 yosh. 4 yosh qarang, o'tiring bo'ldi. Shumidi savol? Bo'ldi. Aynan hozir mana shu Isomiddin qorimni 4 yoshlik zamonidagi o'sha kunlarda yoki bu davrda yoki bu yoshda nima qilamiz? Bularni harfga soman. Mana meni do'stonimiz faqat yoki yillik yillar avvalgi tajribamizdan kelib chiqib, chunki aksari bularni 4 yoshliklari 98% qiynaladi. Mayli 95 deylik. 95% o'qiy olmaydi. 5 yoshdan boshlab o'qisangiz bo'ladi. 4 yoshda undan avvalgi yillarda nima qilasiz? Mana onani qornidan qarang. So'radilar savolda o'g'illarini hatto olib ketdilar. Bu bolalarga Qur'on o'rgatishligim uchun nima qilishligim kerak degan savol. Bu albatta muxlis xalqimizni har biridagi savol. Farzandini qori bo'lishini xohlagan har bir ota-onani savoli. Biz bu savolni eshitishlikdan faqat mamnuniyat tuyamiz. Faqat xursand bo'lamiz, chunki xalqimizda alhamdulillah mana shunday muxlislar bor. Har birlarining g'ami shu. Hech qachon javob berishlikda hech qachon javob berishda malollanmaymiz. Balkim sevinaroq, quvonib javob beramiz. Ona qornidan boshlaymiz. Ya'ni ona homiladigida o'sha farzandga o'g'ildir, qizdir imkon qadar Qur'onni ko'p eshitsin. Tushunarlimi? Imkon qadar Qur'onni qancha eshitsa, shuncha o'ziga va qornidagi bu zurriyotga foyda. Bola tug'ilgandan keyin ham imkon qadar unga Qur'onni ko'p eshitsin. Baland qo'yavormang. Baland qo'yavormang. Uni qulog'i quvvati ko'taradigan darajada Qur'onni ko'p eshitiraver. Ko'p eshitiraver, ko'p eshitiraver. Men bu Nizomiddin qorini sizlarga misol qilib ko'p suhbatlarimizda aytganman. O'sha bola bilan tili chiqishlik bilan onasini qorinda ko'p Qur'on eshitganligi uchun Qur'on o'qigan o'sha bola. Aytadi, ustoz ko'plar eshitdi, buni tan olmaydi. Men 2.5 yosh paytimda ham Qur'on o'qirdim deydi. Ya'ni ko'p aytaman buni, lekin ko'plar ishonmaydi deb o'zi aytgan Nizomiddin qorini. Onalari o'sha Nizomiddin onalarining qornida paytda mashariy bor-ku. Afasini 3-4 marta xatm qilgan ekan. Qarang, u tug'ildi, tili chiqdi, tili chiqqanda o'sha mashariyni o'zi bo'lib chiqdi. Bu bir guvoh. Ya'ni bu bir shohid yoki dalil shuncha dunyoda bo'layotgan o'sha ibratli hollarimizdan. Demak, onani qornida eshitadi, tug'ilgandan keyin Qur'on eshitaveradi. 2, 3, 4 yoshda faqat Qur'on bilan. Va eng katta bunga dalil, hujjat, isbot Misr qorlar. Misr qorlarda mana uyda mana karrayda o'rinda Izaatul Qur'oni Karimni radiosi karray turadi. U kechayu kunduz o'smaydi, o'chmaydi ularda. Kechayu kunduz u 24 soat ishlaydi-da u. Ichida qancha va'zlar, qancha irshodlar, qancha nasihatlar, ilmlar, ta'limlar bo'ladi-da ichida 5ta qorisi aynan Hazrati birinchilari Mahmud Xalil Husari shu tartibda. Birinchilari Mahmud Xalil Husari. Avvalgi qatmasdan boshlanadi, avvaldan so'nggacha bitgandan keyin orqasidan Mustafa Ismoil keladi. Mustafa Ismoil bitganlardan keyin Muhammad Siddiq al-Mishawi keladi. Muhammad Siddiq al-Mishawi bitganlardan keyin orqalardan 4-inchisi Abdulbos Abdusamad keladi. Abdulbos Abdusamaddan bitganlardan keyin orqalardan Mahmud Ali al-Banna keladi. Nega ismlarni aytdim? O'shalarni ko'p eshitdim. Bular asl qurrolar. Mana shu texnika, radio, ovozlar, tasjilotlar boshlangan paytda eng go'zal o'qigan zotlar ulardir. Alloh ularni o'sha davrga tanlab qo'ygan. O'sha davrda tanlagan. Endi mana bu beshalasi Misrda qolgan qurrolari ko'p. Qolgan qurrolari kelib bir munosabatlarga atab tilovat qiladi. Lekin beshalasini xatmonasi aynalaveradi. Bu nimada to'xtamaydi. Shuning uchun ham Misr bolalarini ko'rasiz, Misr bolalarini ko'rasiz. Subhanalloh, o'z-o'zidan xuddi Qur'on bilan tug'ilganmi bu deysiz. Nega? Qiroatni yoshligidan, ona qornidan eshitib kelganligi uchun. Men hozirgina sizdan avval Farg'onaga tushdim.
Fayzullohxon birodarimiz xonadoniga tushib, keyin Qo'qonga bir to'yga bordim. O'sha yerda bir akamiz qo'ymasdan shu qorlar uchun dedi, mana shu do'konimga duo qilib bering dedilar. Albatta do'konimga bormaysiz. Bir taomxona ochibdi, ovqatxona. Ikkita qorim o'sha yerda ish o'rganyapti. Qori ular dedilar. Keyin qiroat qilib berdi. İkkalasi bir-biridan shirin, hech u o'zbek emas. Nega? Madinada deyarli bittasi tug'ilgan, bittasi kichkinaligidan borganda faqat arab qorlar deyishgan, 100% arab. Aytdim, shukr qilib, rahmat qilib aytdim. Hojaga xursand bo'lavering dedim. Bular 100% arablar. Nega? Arabni ko'p eshitdi. Demak, hozir internet tarmoqlarida minglagan behisob arab qurrolar bor. Ularni olamiz. Oilamizda uyimiz Qur'onxon bo'lsin, ya'ni qorxona bo'lsin. Tilovat to'xtamasin. Bular mana shu holatda eshitsalar, ko'rasiz, 5 yoshda keyin o'qitishni boshlaysiz. 5 yoshda. 4 yoshda nodiran o'qiydi bolalar. Yaxshi e'tibor bering. Majburlamang bolani. Mayli o'qitib ko'ring 4 yoshda. Chunki 4 yoshda o'qib ketganlar bor, kam. O'shanga o'qitib ko'rganingizda qiynalsa majburlamang, illa bu Qur'ondan beziydi. Bu Qur'ondan savuydi. Bu bizga kerak emas. 10 yoshga kirgan bo'lsa ham, o'qisa, 10 yoshda yotlasa ham mayli, Qur'onni sevib yotlasin. Hech qachon nima qilmang, Qur'ondan bezitib qo'ymang. Qaysi uslubda o'qisangiz, o'qiting havangizga. Illa Qur'onni sevdiroq. Qur'onga muhabbat qilib, muhabbatni berib, nima qiling, mohir bo'ling, o'yinchi bo'ling kerak bo'lsa. Kerak bo'lsa aktyor bo'ling. Bolangizni ta'lim berishda Qur'onni muhabbatini berishga harakat qiling. Qur'onni muhabbatini bera olsangiz, biling u bola 10 yoshda emas, 15 yoshda qori bo'lsa ham, u haqiqiy Qur'onni homili bo'ladi va uni boshqalarga kelajakda yetkazguvchisi bo'ladi. Asosan bizni endi uslubimiz, odatda yillab har xil uslubni ko'rdikda va yosh u qari uchun bu doim aytib kelgan o'sha nima xatim uslubi. Xatim uslubi. O'tganda menga kelibdi bittasi, subhanalloh 300 marta o'qibdi. O inson nega yodlamayapsiz deb, yo xatim qancha ko'p bo'lsa shuncha yaxshi dedingiz-u deydi. 2 yildan beri o'qibdi. 300 marta bunday so'rasam sharlab ketgan. Boring sana qorsiz deb yubordi. Lekin hali yodlab topshirmagan. Sharlat o'qiyapti-da, yodlagandek o'qiyapti-da. U faqat xatim qila o'rgan savob ajr niyatida yodlayman deya. Lekin 300 marta qancha u xatim? Bu boyaga sizni vodiy uslubi borki, saroq bir joyda o'tirib 300 marta. Undan boshqacha bu. Bu Qur'onni avvaldan so'nggacha borib kelaverganingizdan keyin, borib kelaverganingizdan keyin uni o'sha sahifalari bir-biriga zanjir bo'lib, o'sha tartibda uni soyasi eng bo'lmaganda soyasi ko'zingizda qoladi. Ana uni keyin yoqlaganingizda sharros yoqlaydigan bo'lasiz. Va biz albatta kanallarimizda Toshkentimizda o'sha bir tumanlarida, Qibray tumanidagi bir masjiddamida Azizulloh degan bu Qo'qonlik bo'ydalik yigitimizni bejiz olib kelmadik. O'shandan keyin siz kabi yigitlarimiz yotlayapti. O'sha Azizullohday aziz bo'laman deya alhamdulillah 30-20 kamida takror xatim qilib yotlaganlar ko'p. Lekin biling, qancha xatim qilsangiz, yoshingizga qarab, masalan 50 yoshdan tepa bo'lsangiz 50 marta xatim qilmasa yotlamang. 30 yosh bo'lsangiz 30 yoshdan kam bo'lib yotlamang. Imkon qadar xatim soningiz. Aytdim o'shanda. Azizulloh qancha xatim qilgan edi? Kim aytadi? Nechta xatim qilgan edi? 70 ta, birida 50 deb qo'yganman, 70 ta xatimdan keyin ana Azizulloh hammamizga ibrat bo'ldi. Hatto men borganimda o'tganda Misrda arablarga ham aytdim. Arablar ham qoyil qoldi. 70 marta xatim bo'lganlik uchun 6 oyda yodlab, u xatimga o'tdi. 6 oyda yodlab xatim qori bo'ldi. Shunga nima qilamiz? O'qishni o'rgatganimizdan keyin faqat xatim qildiraveramiz. Xatim, xatim, xatim ko'rasizki bir kun kelib o'z-o'zidan ko'tarib olgan bo'ladi. Alloh o'zi qorlardan qilsin. Iloh